tvorojniy retsepti juda ham ko'p. Bunisi eng osoni, hatto maktab o'quvchilari ham tayyorlay oladi. Idishga sut, shakar, mak, sariyog'ni solib, gazga bitta qaynaguncha yuboramiz. Sutli massa qaynoqligida uzrays manni yormalaridan oz-ozdan solib aralashtirib, sovutishga olib qo'yamiz. Tvorogga tuxum vanilin solib, yaxshilab aralashtiramiz. Sovigan sutli massaga tvorogli massani solib aralashtiramiz, nachinka ham tayyor. Pirog xamiri uchun un margarin shakarni kroshka holatiga keltiramiz. Qolipga kroshkani yarim qismini solib, nachinkani quyib, tekislab olamiz. Ustiga kroshkani qolgan qismini solib, tekislab, duxovkaga 180 gradusga 35-40 daqiqaga yuboramiz. Mazali tvorojnik tayyor, yoqimli ishtaha.